Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Desert yeysizmi? Albatta. Marhamat. Rostan. Ha? Yes! Uyini sizga qoladigan qilib o'qib bersam, qancha berasiz? 5000. O'ylab ko'rishim kerak buni. Bu jiddiy munosabat. Oqibati og'ir bo'lishi mumkin. Oyjon, bu qimmat servislar piyolalar edi. Pulga kelgan axir. Qizingizga havasingiz kelib qoldimi? Boring unda yoniga. Buniz ilon, onasi katta ilon edi. 12 yildan beri meni tinch qo'ymagan orzuim bugun amalga oshdi. Ovqat suzingmi? Suzing. Keyin issiq choy damlang. Issiqqina. Xo'p. Men yemayman. Bunikini qaytarib qozonga solib qo'ya qoling. Ah, xo'p. Meni ham ishtaham qochdi. Menikini ham sovuravering. Xididan ishtaham bo'g'ildi. Rosa ham yog'li qilgan bo'lsangiz kerak. Shirinlik bor. Shirinlik kesib beraymi? Ha, kim olib keldi u shirinlikni? Dadam olib keldilar. Yangilikni eshitib, to'rt olib keldilar. Shundan kesib beraymi? U qanaqa yangilik, boydan biri qiychuq qilasizlar? Voy, sizlar eshitmadinglarmi? Yo'q. Yaqinda uyimizga yangi mehmon keladi. Shunga shirinlik ham bor. Sizni o'qimishli, zamonaviy kelin desam, siz ham anu uyda o'tiradigan omi kelinlardan ekansiz-a? Darrov ikki qat bo'lib qolganingizni qarang. O'qimishli, zamonaviy qizlarni farzandli bo'lishiga nima aloqasi bor? Tushunmadim. Har safar bu ayol meni dilimni o'rtadi. G'alati gaplarni gapiradi. Nima ishi bor men bilan? Doim meni yo'limni poylaydi. Shu bir nimadir gapirib chaqvolmasa bo'lmaydi meni. Ey Xudoyim, shu ayolni ko'rmaslikni iloji bormi? Qachon meni tinch qo'yadi? Qachon o'zgaradi shu ayol? Diyora, menga seni holating umuman yoqmayapti. Nima uchun? Senga yoqmayotgani uchun kimnidir o'zgartirishing kerak. Fikringni qaragin.
Biz kimmiz ki birovni o'zgartiradigan? Odamlarni o'zgartirish huquqi bizga berilganmi? Bu xudbinlik, Diyora. Xudbin insongina birovni o'zgartirgisi keladi. O'z xatosini ko'rishni bilmaydigan insonlarni bilasanmi nima deyishadi? Jertva. Jabr deydi, qurbon. Qanday tarjima qilasan, baribir shu ma'no. Men yaxshiman, ular esa yomon. Savolni boshqacha qo'yish kerak. Masalan, nima uchun meni hayotimda bir xil ssenariy yana takrorlanyapti? Birinchi turmushingda qaynonang yomon edi. Ikkinchi turmushingda qaynonang yaxshi. Rollar o'zgaryapti, lekin ssenariy umuman o'zgarmayapti. Hammasi takrorlanyapti, to'g'rimi? Sayyorani gaplarda jon bor. Aytgancha, u kurs haqida gapirganda nima edi nomi shu kursini? A, super kelinchak. Hozir. Super kelinchak nuqta uz. Ana, kursga qo'shilish. To'lov. To'lov ham oson ekan. Tekshirish. Qo'shilish. Voy, namuncha qulay. Hammasi Telegramda ekan. Oho, shuncha dars. 10-oktyabrdan boshlansa ham bular avvaldan shuncha kursni qo'shib qo'yibdi. Qani ko'raylikchi bittasini? Sayyor, yaxshi ham borsan. Yaxshi bo'ldi. Ham oson, ham qulay. Kiring. Dada, assalomu alaykum. Kel qizim. Men keldim. Ke, yosh keldingmi? Ke ona qizim. Xo'sh. Belgilab qo'yding-a hamma narsani? Ha. Xo'sh. Bu meni qizim. Bu hamkorim o'g'li Asqar. Tanishganimdan xursandman. Senga o'qituvchilik qiladi. Ish o'rgatadi. Bu meni qizim, Damira Asqarjon. Bizga yordaming kerak. Unga ish o'rgat. Nima kerakligini tushuntir. Xo'pmi? Tushunarli. Yaxshi. Iya, o'qishimdagi bola-ku. Dadamning ishxonasida ishlarkanda. Sayyor, bo'ldi, tinchlaninglar. Seni bu holatga. Sizlarga mumkin emas. Bo'ldi, kirmanglar, kirish mumkin emas, opajon. Bo'ldi. Keling. O'tiring. O'tiring. Bo'ldi, keling. Siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudoyim, shu kunlarda ko'ramoq edim, kecha o'ylamagandim.
کوزی ناچسنگ چکسی بالا جانم ایشک ناچنگ بالا اپریت تاکه حاضرلی کوریلا عزیز کمالویچ سیزگه رخصت بیرال میمن سید من اغلم التماس رخصت بیرم منم کرای از زکی سیز بز استازم سیز سیزگه هیچ کچان یو دیمگم من اما بگن یو دیمن چونکی اغلینگزن بو اخوالده کورشیز گریمز کتا اپیراتسیاما ها کتا اپیراتسی boshqa klinikalardan tajribali doktorlarni ham chaqirdik. Xavotir olmang, ko'pchiligimiz. Men qanaqa qilib kutaman? Siz Ranopamga qarang, oldilarida bo'ling. Said bizning ukamiz. Bor bilimimizni ishga solamiz. Bo'pti, ishondim. Iltimos. Xo'p. Rahmat sizlarga ishondim. Alloh madadkor bo'lsin. Xo'p, xo'p, bo'pti. O'zing madadkor bo'lgin. Allohim, o'zing madadkor bo'lgin. Shu kunlarni ko'raman deb hech o'ylamay keldim. Baxtingizga ko'z tegdi, bolajonim. Nima bo'ldi? Operatsiya boshlandimi? Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Boshlashyapti. Qatillatyapti. Nimaga kirmadingiz operatsiyaga? Gapiring. Meni kirgizishmadi. Ayashyapti. Yaxshi doktorlar, o'zlari eplashadi. Hammasi tajribali. Qo'ying, tinchlaning, o'zingizni bosing. Biz kutaylik Ranobotirovna. Qanaqa qilib o'zimni bosaman? Aziz Kamalovich, balki men kirib ko'ray, operatsiyani kuzating, har holda shifokorman. Qo'yishmaydi. Menga ruxsat berishmadi. Sizga umuman yo'q deyishadi. Axir, shifokormiz-ku, tushunasiz-ku. Biz vazifamiz mana shu yerda o'tirib, jim o'tirib, kutish, duo qilish. Tushunyapsizmi? Maylimi? Menga qarang. Diyoriga aytmadingizmi ish qilib? Yo'q, yo'q. Saidni ishga chaqirdim. Hali beri kelmaydi, kutmang dedim. Yaxshi qilsiz. Ey xudoyim, nimaga bitti o'g'limiz avariyaga uchradi? Nima uchun? Qaysi qilgan gunohlarimiz uchun? Tinchlaning, tinchlaning, Ranobotirovna. O'zi nima bo'pti, a? Sizga tushuntirib gapirishdimi? Oldidan to'satdan mashina chiqib qolgan. Urib ketgan. Bilasizmi? Bu o'g'limizning ikkinchi avariyasi. Bilaman. Bolam bechora ko'tara olarmikin? Narkozdan isolovat chiqmasa bo'ldi. Bolamiz. Kuchli. Albatta, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudoyim, umr berib yashab qolsa bo'lgani. Yo'qki, o'zimiz oyoqqa qo'yib qo'yamiz. O'zing oq yo'l ber bolajonimga, o'zi nima bo'pti? Qatillat yegan. Bilmayman, Ranobotirovna. Bilmayman. Yo'q, siz mendan nimandir bekityapsiz. Ko'zimga qarang, gapiring, nima bo'ldi, to'g'risini ayting. Ranobotirovna, bo'ldi, tinchlaning. Hammasi yaxshi bo'ladi. Umid xudodan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ranobotirovna, Said meni ham bolam. Siz qanchalik kuyayotgan bo'lsangiz, men ham shunchalik kuyayapman. Axir siz shifokorsiz-ku, bilasiz-ku. Kutish kerak, tamom. Bo'ldi. Yuragim siqilib ketyapti. Nima bo'lsa peshonamizda. Bolajonim, mehribonim, bolajonimga o'zi yo'q, yo'l ber. Xudoyim. Ranobotirovna, o'tiring joyingizga. Iltimos sizdan. Eshikni oching. Ranobotirovna, o'zingizni bosing. Operatsiyaga xalaqit bermang. O'zim turib. Ranobotirovna, siz ham shifokorsiz-ku. Tushunishingiz kerak. Menga qarang. Iltimos sizdan. Operatsiyaga xalaqit qilmanglik. Keling, keling. Abonent hozir javob bera olmaydi. Nega telefonlari o'chiq? Operatsiya paytida telefonlar yo'q turardi-yu. Tinchlik bo'lsa bo'ldi.
so'rayotgan abonent hozir javob bera olmaydi. Vitamin ketgan odam qanaqa qilib ishga o'tib ketib qoladi? Shunaqasi ham bo'ladimi? Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Baxtli taxtli bo'linglar. Qo'sha qaraylar. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Qo'sha-qo'sha farzandlar bersin. Oyi, namuncha shoshasiz? Mana ikkita qizimiz bor-ku. Ha? Shularni katta qilib olaylik. Ha, endi o'g'lim kerak-da, bolam. Choydan oling, onajon. Ha. Oling. Olyapman. Qizim, nega yig'layapsiz? Baxtdan bo'lsa kerak. Ha. Samirim har qanday qizni baxtli qiladi. Qo'ya yig'lamang, qizim. Oyjon, men ovqat suzib kelaman. Mayli. Oyi, qayerda narsa turganini ko'rsatib o'ray, keliningizga. Ha, xo'p. Sizlar olib turinglar, hozir kelamiz. Olinglar. Nima yig'layapsiz? Samiraga birinchi kundan boshlandi. E'tibor bermang. Oyim gapiraveradilar. Farzand so'zi meni yuragimga tegadi. Yuragingizga tegmasligi uchun o'zim sizga qalqon bo'lib turaman. Qo'ying bu gaplarni. Nargiza, bitta so'z uchun shuncha xafa bo'lasizmi? Bilardim. Bilardim bu ko'chani bosh berkligini. Bu ko'chadan birgalikda chiqib ketamiz. Menga ishoning. Hammasi yaxshi bo'ladi. Senga aytdim-ku, nafasini o'tkirdib. Hali bundan battar bo'ladi. Lekin Said akam yaxshi edilar. Rahmim kelyapti. Kasofati xotiniga urish kerak edi. Saidga urdi. Biz ham boramiz, moyi. Qo'y, hozir baribir hammani ko'ziga yomon ko'rinamiz. Oldan operatsiyadan chiqsin, keyin boramiz. Assalomu alaykum, Kinoya. Va alaykum assalom. Nima, siz bormadingizmi? Qayoqqa? Eriz operatsiyadayu. Ishdagi operatsiyani aytyapsizmi? O'zingizdan qo'lga solmang. Avariya bo'ldi, Said aka. Nima xabaringiz yo'qmi? Hozir operatsiya qilishyapti. Nima? Qachon? Voy anu, sevimli qaynana qaynatayiz aytishmadimi? Ha, sizdan bekitishgan, bolasi tushib qolmasin deyishgandir-da. Hozir Said shifoxonada. Hali tirik qoladimi, o'ladimi, Xudo biladi.
Voy, oyi. Hushidan ketib qoldi. Siz ataylab qildingizmi? Nega mashinaning ustiga haydadingiz? Yo'q. U meni yo'limdan chiqib qoldi. Bilmagandim. Aldamang. Biz kamera yozuvlarini ko'tardik. Siz o'zingiz uning ustiga atay bostirib borgansiz. Bo'lmagan gap. Bu qasddan jinoyat sodir etish deyiladi. Odam o'ldirishga tajovuz deyiladi. Bilasizmi? Hozir fuqaro og'ir ahvolda. O'lim bilan kurashmoqda. Battar bo'lsin. Tezroq o'lsin. Sen esqushing joydami? Laboratoriya tekshiruvlaridan o'tding. Hech qanaqa alkogol, tabletka ham bermadi. Demak, sen bu ishni qasddan qilgansan. Aqlan bilib turib. Shundaymi? Xo'sh. Nimaga bu ishni qilding? Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Chunki u meni bor yo'g'imdan ayirdi. Sevgilimni tortib oldi. Bu unga jazo bo'ladi. O'lsa qutulaman. Necha yilga ketishingni bilasanmi? Bilaman. Bilib turib, shu ishni qasddan qildingmi? Ha. Men bu narsaga oylar davomida tayyorlandim. Payt boyladim, kutdim. Menga baribir, qamalamanmi, yo'qmi? Rostdan, sen esing joyda emas, bola. Miyang aynib qolgan seni. Sen davolanishing kerak. Seni tez psix bolnitsaga tekshiruvga yuborishimiz kerak. Sog'lom odam bunaqa ish qilmaydi. Diora. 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 Ko'zingni och, Diora. Mana oyjon su. Said aka. Sen Saidning boshini yeding. Vip binoidagi bola edi. Seni falokating urdi. Oyi, qo'ying. Iring. O'lim bilan kurashib yotibdi. Seni deb ko'chaga chiqib ketganmidi? A? Oyi, nima? Nega unaqa gapirasiz? Bolasi tushib qolsa-chi? Tushmaydi. Xavotir olma. Kenayimga borib aytib bersa-chi? Aytaversin. Men rostini aytdim. Voy oyi. Opasnisiz. Mana bu proyekt, Tamira. Tanishib chiqishingiz mumkin. O'zi bu yerda kun bo'yi nima ish qilasizlar? Ko'chmas mulk bo'yicha shug'ullanamiz. Ha. Men dadam nima ish qilishini bilmas ekanman. Yaqinda ikkalamizning dadamiz hamkorlikda katta ish qilishmoqchi. O, zo'rku? Shunga katta joy qidirishyapti. Shunga ofisda ish ko'p. Yordamchi qilib sizni olib kelishgan. Ja, men qoylatib yordam beraman-da. Ha, endi ofisga kadr yetishmayapti. Ishlayapsizmi? Assalomu alaykum, dada. Assalomu alaykum. O'tiringlar, va alaykum assalom. Qalay ishlar bo'lyaptimi? Ha, loyihalar bilan tanishayotgandik. Ha, yaxshi, yaxshi. Xo'p. Alo, eshitaman. Dadajon. Ha, Diora qizim, yaxshimisan? Dadajon. Nimaga yig'layapsan? Said aka avariyaga uchradilar. Ha? Avariya deysanmi? Kim? Saidmi? Said aka. Qanaqasiga? Keling, dadajon, iltimos. Qayerda? Keling. Bo'pti qizim, yig'lama, yig'lama, yig'lama. Hozir yetib boraman. Boraman hozir.
Damira, sen uyga ketur. Men kechirib o'taman. Bo'pti. Oyjon, dadajon. Sayt akam nima qildi? Diora. Bu xabarni siz qayerda eshitdingiz? Zilola aytdi. Sayt akamga nima qildi? Onunga aytgan edim-ku sizga gapirmasin deb. Tinchlaring qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Oyjon, Sayt akam yaxshimi ula? Bilmadim. Bilmadim, o'tiring. Hozir Sayta kezi ichkariga olib kirib ketishgan. Nima bo'ldi o'zi? Operatsiyada hozir. 2 soat. Nima qilib ular shunaqa oxirmi? Shunaqa shakilli. Menga ham hech narsa aytishmayapti. Shundan juda ham qo'rqyapman. Bolajonim sog' bo'lsa bo'ldi. Dadajoningiz 10 yil bo'ldi sigaret chekmagan ekan. Chidolmay 3-4 marotaba chekib yubordilar. Voy, Diora. Shippakida keldingizmi? Oyijon, qana qilib yetib kelganimni bilmayman. Kallam ishlamayapti. Nima qilayotganimni tushunmayapman. Kirsam maylimi? Yo, qizim. Sizga mumkin emas. Qo'llaringiz nimaga bunaqa muzdi? Qizim? Sovqotdingizmi? Hamma yo'g'ingiz qaltirab ketyapti. Aziz Kamalovich. Kasalxonada issiq qahva topiladimi? Hozir olib kelaman. Hozir. Qizim, o'zingizni qo'lga oling. Nimaga? Aynan Sayt akam. Endi yaxshi bo'lamiz deganda Oyjon, nimaga? Ey Xudo, meni jonimni ol, iltimos. Unaqa demang, qizim. Sizda hozir yana bir jon bor. Sayt bola jonimni bolasini ko'tarib yuribsiz. Aslo bunaqa niyat qilmang. Siz buni hozir asrashingiz kerak, jon qizim. Bilan men jonimni beraman kerak bo'lsa. Ey Allohim, o'zing bola jonimga shifo ber. Bola jonim esalomon chiqsin. Shukrgilik ham bormadi boshimizda. Yaxshi keldingizmi? Yangilikni eshitdingizmi? Buncha xursandsan? Xursand emasman. Yomon avariya bo'pti. Saytning u yoqdan tirik chiqishi bu mo'jiza. Shunaqa yomonmi? Dahshat. Men ketdim. Akamni oldida bo'lishim kerak. Biz nima qilaylik? Jim o'tiringlar. Qora kiyimlarimizni ham tayyorlab qo'yaylikmi? Nafasing qursin seni. Sen odam bo'lmaysan. Rosta. Menda qora kiyim yo'q. Hammasi rangli. Yo'q, bilganingni qil. Tovba. Zilo, yur, bozorga tushib, azza kiyim olamiz. Oyi, qo'ysangizchi? Tayyor turish kerak-da. Shoshib qolmaymiz. Oyi! Qizim? Dadajon! Yig'lama. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rustamjon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Nima bo'ldi, Qudo? Tinchlikmi? Ko'rmaysizmi? Falokat yuz berdi. Yig'lama, qizim. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Kuyovim aqlli, omadli bola. Aytganingiz kelsin, Qudo. Diyor, menga qara. Yaxshimisan? Yomonman.
Ey Xudo, o'zing sabr ber. Ahvollari og'irmiz. Diyora qizim, yaxshi narsalarni o'ylash kerak. Yomon fikrdan qochgin, xo'p? Diyora xon, sizga siqilish mumkin emas. Bo'ldi, hadeb yig'lay bermagin. Dada, agar Sayda kamga nimadir bo'lib qolsa, nima qilaman? Hech nima qilmaydi qizim. Duo qilamiz. Zikr aytamiz. Faqat Alloh bizga yordam berdi. Sayid yaxshi bo'lib ketadi. Ha, hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Xo'p, dada. O'ylamanglar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudodan so'raymiz. Shunday bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Bo'ldi qizim. Bo'ldi. Bo'ldi, yig'lama. Jonim men. Asal, bolam, shakar, bolam. Jonim bo'lsa. Oyjon. Hmm? Bolaga yangi kiyim olishimiz kerak. Borlari ham kichkina bo'lib qoldi. Salqin tushdi. Qalinroq kiyim olishimiz kerak. Ha endi, opasini eski tuskusini kiydirib turavering qizim. Bir parchagina bolaga qanaqa yangi kiyim? Opasini kiyimlari eskirib ketgan. Hozirgi kiyimlar bir mavsumlik. Oldingida 2-3 ta bola kiyadigan kiyimlar emas. Avval biz eskini kiyib katta bo'lganmiz. U vaqtlardagi kiyimlar sifatli edi. Bergan kiyimlaringizni yarmi cho'zilib ketgan. Pollatdan boshqasiga yaramaydi. Nimaga yaramas ekan? Kichkina bolaga palon pulga narsa olib nima zaril? Eskisini kiygizib qo'yavering. Yo'q oyi. Olishimiz kerak. Olmaysiz. Olamiz oyi. Ruslan. Ruslan. Ha oyi. Xotiningni qara. Gap qaytaryapti. Yana nima bo'ldi? Bolaga yangi kiyim olarmish. Men aytdim. Opasinikini kiyib katta bo'ladi. Hal qil. Oyim nima desalar shu. Iltimos, ortiqcha gap so'z shart emas. Oyi, oma desangiz olmaymiz. Barakalla. Siz aytganday bo'ladi. Shundoq bo'lsin. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Men bolaga bunaqa kiyimlar kiydirgani uyalaman oyi. Men uyalmayman. Bir parcha bola. Nimani bilardi? Asal, bolam o'zimmi, jonim bolam. Yaqinda opam uzatganmiz. Xabarim bor. To'ylar esa hammaning og'zida bo'ldi. Ha, shunaqami? Ha. Men bitta o'g'ilman. Singlim bor. U hali kichkina. Men esa bir o'zim qoldim. Uyda zerikyapman. Oldin opam bor edilar, mazza qilib gaplashardim, hazillashardim. Zerikibsiz-da? Ha, shunaqa. Hozir gaplashadigan odamim ham yo'q. Men bilan gaplashing. Yo'q. O'g'il bola bilan gaplashishga qo'rqaman. Siz boshimni aylantirib qo'ysangiz-chi? Kim? Menmi? Unaqa bo'lamasman, lekin. Qizlarni aylantirib yuradigan. Endi bilib bo'ladimi? Hozir ayyor yigitlar ko'p. Ayyor qizlar ham ko'p. Qizlarni o'zi menga yozishadi-yu. Unda o'sha qizlaringiz bilan gaplashing.
Hoy, noto'g'ri gapirdim, hazillashdim. Bilindi. Qayerga qo'yganding? Menimcha oshxona deydi. Voy. Ha, mana ekan. Ketdik. Voy. Ana, meni qizimga o'rta topildi. Endi ikkalasi Fatima Zuhra dek katta bo'lishadi. Xudo xohlasa. Ikkalasi rosa yaxshi chiqishadi. Endi kelin, bularga bitta uka kerak. Endi qizim, vaqtni o'tkazmanglar. Samiram 30 dan oshdi. Tezroq bolali bo'lsa yaxshi bo'lardi-da. Bolaga hali vaqtli emasmi? Voy, hali vaqt bor deb ikkovingiz rosa yurdingiz. Endi ayol kishini ham bolali bo'lish yoshi ham chegaralangan. Shunaqa. Ming afsus. Shunga bitta o'g'il nabira tug'ib bersangiz, boshqa hech narsa kerak emas. Yana boshlandi. Men kutgan o'sha dahshatli kunlar boshlandi. Nabirani qanday tug'ib beraman? Oy, menga qara. Ukang bilan direktor uyida nima qilib yuribsizlar? Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz? Biz o'quvchilar edik. Nima edi? Ha. Sizlarni uyiga olib kelib ishlatyaptimi? Yo'q. Men o'zim supuryapman. Ustozimiz ish qilmagin deydilar. Lekin men uyda yashaganim uchun ish qilaveraman. Aldamasin qiz. Sizlarni bekordan bekorga boqib o'tirgani yo'qdir. Ishlatib, keyin haydavoradi. Menchi, bu mashhurani juda ham yaxshi bilaman. Opa, mashhur xolikimni dunyodagi eng yaxshi insonlar. Bizning uyimiz yo'qligi uchun, ko'chada qolganimiz uchun ularga yop keldilar. Iltimos, unaqa yomon gaplaringizni gapirmang. Ha, senichi, rostam yangni aynitibdi. Uchi, shunaqa qilib uyiga odamlarni bolalarini olib kivoladi. Senlardan oldinim. Qanchasini olib kelgan, Mayli opa, men darsimni qilishim kerak. Ruxsat bering, ishimni tugatib olay. Mayli, o'zing bilasan. Qora hammasini. Mashhur xolikimdan ko'ra olmaydigan xotin ekan. Opa, takror efir boshlandi. Yuring, keyin supras, yuring. Bo'ldi, yura qal. Odamlar yashagan manzilgoh va turar joylarda qazishma ishlarini amalga Bonu qizim katta bo'lib qopti. Botirni ham bo'yi cho'zilib qolgandir. Onasiga o'xshabdi aqlli qizim. Ha, o'tiribsizmi? Nima, sizni boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Namuncha shu ko'rsatuvni ko'rib qoldingiz? Takroriy yana kipriq qoqmasdan ko'ryapsizmi? Qo'ysam chiqib qoldi. Hozir shoshmay tursin. Nima qilyapsan? Hozir, jim turing. Alo. Alo. Bu sevimli kanalimi? Ha, sevimli kanal. Menga qaranglar. O'zi sizlar kimni televizorga olib chiqyapsizlar? Bilmadim. Anu Bonu degani kimligini bilasizlami o'zi? Kim ekan? Uchi, juda yaramas qiz. Nima qilyapsan? Sizlar namunali bolani olib chiqinglar. U qiz bor-ku, televizorga chiqishga umuman arzimaydi. Olib tashlang uni televizordan.
Opajon, siz nimaga bizga aql o'rgatyapsiz? Biz bilimli bolani olib chiqamiz. Ey, qanaqa bilimi bor uni? Pulini olgandirsizlar-da. U qiz baloni biladi. Qaytib bezovta qilmang, sog' bo'ling. Voy toba. Qo'yib qo'ydimi? Hammasini sotib olgan. Telefonni yuzimga qo'yib qo'ydi. O'zi sevimli qayer deydi? Borib hozir janjal qilib kelaman. Nimalar deyapsan, qo'ysang-chi? Nega qo'yar ekanman? Boshqa qiladigan ishing yo'qmi seni? Shu kichkina qiz bilan teng bo'lasanmi? U bola-ku axir. Boraman hozir, janjal qilib kelaman. Ha, Nigoraxon? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Qayolaga yo'q bo'lib qoldingiz? Do'konga chiqdim. Bolaga kiyim olib keldim. Ah. Qani? Issiq kiyimlar oldim. Tushunmadim, oyi. Sizni gapingiz bir tiyin deb, o'zingizni bilganingizdan qolmabsiz-da, a? O'zimga emas. Nabirangizga oldim. Hammasi kerakli narsalar. Hoy jon, sizga nima kerak deb so'rasangiz bo'lmaydimi, a? Bitta ko'ynakda yuraman. Na siz, na o'g'lim so'raydi. Ko'ynaging bormi deb. Oyjon, bola kiyinmasa bo'lmaydi. Egni yupun. Shamollab qoladi. Bolaga emas, menga qarang. Meni ko'ynimni oling. Oyjon. Men bolani deb turmushga chiqdim. Shu yetim qizni bag'rimga bosaman deb nikohga rozi bo'ldim. Menga butun oilani boqasan deyishmagan. Deyishganda ham ikki dunyoda rozi bo'lmasdim. Hali siz meni boqayotganingizni minnat qilyapsizmi? Yo'q. O'zingiz so'radingiz, aytdim. Ruslan! Bu xotining haddidan oshibdi. Men uyda ortiqcha ekanman. Mayli, ketaman. Ruslan! Hali onaga ham zor bo'lib qolasizlar. Xo'sh, doktor, nima bo'ldi? Ha? Xo'sh, bolamning ahvoli qanaqa? Gapirsangiz-chi? Xavotir olmang. O'zingizni bosing. Qo'limizdan kelganini qildik. O'zi yaxshimi? Yaxshi. Aziz aka, sizni bir minutga mumkinmi? Xo'p, hozir. O'tir. Oyijon. Ahvolingiz yaxshimi? Nima gap? S-Play platformasining yangi obunachilari uchun ajoyib yangilik. Endi S-Play platformasini promokod orqali bir kun bepul tomosha qilishingiz mumkin. Buning uchun S-Play ilovasini yuklab olasiz va ko'rishni bosish tugmasini bosasiz. So'ng ro'yxatdan o'tish tugmasini bosgan holda maxsus maydonga elektron pochta manzilingiz yoki telefon raqamingizni kiritasiz va o'zingizga qulay bo'lgan 6 xonali parolni kiritib, keyingi maydonga uni takror kiritasiz. Shu tariqa sizga yuborilgan kodni kiritgan holda ro'yxatdan o'tishni yakunlaysiz. Keyin esa akkaunt bo'limiga kirasiz va to'lov va balans bo'limini tanlaysiz. Promokod uchun ajratilgan maxsus maydonga qizim yoki kino so'zini katta harflarda kiritasiz. So'ng esa saqlash tugmasini bosasiz. Promokod muvaffaqiyatli tasdiqlanganidan so'ng ilovadan bir kun davomida bepul foydalanishingiz mumkin.